Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda dollari borlarga tezkor xabar tarqaldi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Markaziy bank 27 martdan boshlab xorijiy valyutaning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 22.05 so'mga ko'tarilib 11430 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 1.04 so'mga pastlab 147.90 ten bo'ldi.